O'sha Rahimni bolasi dadasidan bekitib nos yashiryaptimi deymanda. Orqasida militsiya ham kelyaptimi? Cho'ta nosga o'xshamayapti, yo'q. Voy! I komandir, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bu bola giyohvandlik vositasi hamda psixotrop moddalarni sotayotganda qo'lga olindi. Bolam, bolamni qo'yib yuboringlar. Shoshma, shoshma, men senga necha marta aytdim, Rahim bolani nazoratga ol dedim, pul topaman deb yuraverma, to'qlikka sho'xlik qilmasin dedim. E senga shu narsa kerakmidi bolam? Ota-onangni qara, orqangdan yig'lab qoldi. Umringni ham hazon qilding. Qanchadan qancha odamlarni uyini ham kuydirgandirsan. E mahallani ham sharmanda qilding. Mahallani ham ampanmani chiqib ketdi. Nechinchi yilsan? 2006. 2006? Nima sigaret chekyapsan? Ozgina muammolarim, problemalarim bor edi. O'shani hal qilish uchun chekaman, da rais buva. Mana shuni cheksak problema hal bo'ladimi? Qani, meni ham problemalarim bor-da. Ye, mahalla obod bo'lib ketdi. Ye, kreditlarim to'landi. Qo'y yog'imda to'lanadi. Qo'y yog'imda problema hal bo'ladi.